Talabalarni assistent sifatida kafedraga ishga olishardi. Bir tasavvur qilib ko'ringa, 20 yoshli texnikaga qiziquvchi yigit va shundoqqina yonginasidagi qo'l yetadigan yerda laboratoriyada haqiqiy sun'iy yo'ldoshlar yasashadi. Keyin ularni koinotga uchirishadi. Va yonida yana bir laboratoriya bor. Unda katta antennali bahaybat radio stansiya bor. O'sha yerda uchirilgan yo'ldoshlar bilan aloqaga chiqish, turli tajribalar o'tkazishdek keng imkoniyatlar mavjud edi. Bu axir bamisoli bir ertak va orzu. Professordan iltimos qilib, meni ishga olishni, biror joy topib berishni so'radim. Lekin ma'lumki, bunday vakansiya juda kam bo'ladi. Qolaversa, har qanday kafedrada ham bo'sh ish o'rni topilmaydi. Professor menga, "Hozir ortiqcha byudjetimiz mavjud emas, ilojim yo'q. Kafedra hozir seni ishga ola olmaydi," dedi. Xullas, u menga maosh bera olmagani uchun meni ishga olmasligini ma'lum qildi. Unga javoban, "Menga maosh kerak emas. Tekinga ishlashga tayyorman. Faqat ishga olsangiz bo'ldi," dedim.